Hamsa-ya, sug'or bo'lgan bo'lsangiz, bizlar ham ichaylik bir. Faqat men qaytdim. Svetoy uydamilar? Kim bu? Bacham-ku qamoqdan keldi. Faqat lekin mana shu o'g'limiz o'zgarib ketibdi. Siz ham ancha qarib qolibsiz mani o'ylab. Svitnoyim ham yoshlari ancha o'tib qolibdi. Menda shuncha yil o'tdi. Qaytib sizlarning ko'zinglardan yosh oqishiga umuman qo'ymayman, ishonaveringlar. Hamsa-ya, o'g'lingiz necha yil qamalgan? 2 sutka qamaldi, o'tgan kun ketgan. Ha, o nimaga qamalgan? Qo'ylar boqib chiqar haydagan ekan. Shunga paxta ortib haydagan bu. Fermer yozib bergan ustidan o'tgan kun ketgan. Shunga shunchami? Ha, o. Amakimga ne unaqa bo'lgan paxan? 2 yil oldin unaqa emasdilar-yu. Bilmasam nima bo'lyapti senga chori? Bo'ynimda grijam bor, shuni tushirolman. Faqat hamma do'stlarim mani sotib ketdi. Shuncha yil o'tirib bitta narsani tushundimki, ota-onadan